Assalamu alaikum, qadrli teletomoshabinlar. Siz pozitiv kayfiyatda, yuqori kayfiyatda TV telekanalida Pozitiv Plus ko'rsatuvining navbatdagi sonini tomosha qilmoqdasiz. Bugun boshlovchingiz Asaloy Atabayeva shahar dehqon bozoriga tashrif buyurdik. Demak, tayyor bo'lsangiz, yurtdoshlarimiz bilan suhbatni boshlaymiz. Qani ketsak. Xayrli kun. Xayrli kun. Ismingiz? Olmaxon. Olmaxon opa, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Kayfiyatlar qanday? A'lo. Bugungi daromad qanday bo'ldi? Yaxshi. Qancha topdim deb o'ylaysiz? Abdulajon, shakarsan, shakar. Ismingiz? Oyimjon. Oyimjon, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Kayfiyatlar qanday? A'lo darajada. Olmalar o'zingizning bog'ingizdanmi? Yo'q. Qanchadan sotyapsiz? 7000. O'tgan yilgi daromadingiz bilan bu yilgi daromadingiz qaysi ko'proq? O'tgan yil qanchadan sotgansiz? Men bugun chiqdim hali bilmadim. Yangimisiz? Ha. Shu ish jarayoningiz davomida qo'shiqlar eshitib turasizmi? Eshitaman. Ko'proq Sevinch Ismoilovani qo'shiq. Ismingiz? Umida. Umida opa, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Issiqlar bilan charchamayapsizmi? Ishlaringiz qanday? Bo'ladi. Bozorlik qilyapsizmi uyingizga? Nimalar oldingiz? Hali undan boshladim, pomidor, bodring oldim. Umida opa, nima sizni ko'proq baxtli qiladi? Farzandim, turmush o'rtog'im bilan birga bo'lish, farzandim bilan birga bo'lish. Qanday orzularingiz bor kelajak uchun? Unga vaqt yetmaydi aytishga. Xayrli kun. Nima uchun bugun hammani kayfiyati yo'q? Kayfiyatimiz yaxshi, Xudoga shukr. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar a'lo. O'zingiz yasaganmisiz? O'zimiz yasaymiz, ha. Qancha vaqt sarflaysiz? Bir kun vaqt ketadi. Bittasi uchun? Yo'q. Bir 20-30 soat uchun. Bir soatda 5 ta 6 ta bo'ladi-da. Bir soatda har xil sotamiz. 10 ta ham sotamiz joyi kelsa, 5 ta ham sotamiz, 1 ta ham sotamiz. Qo'lingiz to'layapti, bishingiz. Allohga shukr. Ha, Alloh bergan nasibimizni olib ketamiz. Maktab paytlaringizni eslay olasizmi? Maktab paytlarimni eslay olaman, ha. Alifbe bayramda qaysi xat bo'lgansiz? A bo'lgan. Sheringiz yodingizdami? Yo'q, sherim yodimda. Esdan chiqib ketganda. Ha. Ishitib turamiz, ho'p. Aytib bera olasizmi? Bunda qaysi qo'shiqlarni yoqtirasiz? Aytib bera olmayman, hech. Bunda qaysi qo'shiqlarni yoqtirasiz? Ko'p, hammasini yoqtiramiz. Yoqtirmaydigan nimamiz yo'q. Rahmat, katta salomat. Assalomu alaykum, xayrli kun. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Kayfiyatlar qanday? Zo'r kayfiyat. Savdo qanday bo'lyapti? Savdo bo'ladi, Xudoga shukr, yaxshi. Qarang, endi biz hozir shu yerdan shu yerga chuqurib keldik. Aha. Qo'shiq aytib berasiz. Qanaqa qo'shiq aytasiz? Jonimni kuydirgan ozorlaringdan, ozorni makoni gulzorlaringdan. Eh, senga qo'llarim yetsaydi qani, sevgimni olardim bozorlaringdan. Bizni har doimgi intervyuchimiz desak ham bo'ladi. Ikkinchi marta chiqishimiz to'g'ri. Lekin og'riganda xabar bering, ishlab turaman. Siz o'zingiz boshlovchilik qilsangiz bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Marhamat, yoningizdagi insonga intervyu olishingiz mumkin. Bunga aytaman. Qaysi qo'shiqchiga ovoz berasiz? Man ovoz beraman. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyat alo, yaxshi, Xudoga shukr. Daromad qanday bo'lyapti? Yaxshi, yaxshi. Xudoga shukr, yaxshi bo'ladi. Bo'lyapti. Necha yildan buyon bu yerda yashaysiz? Men 2012 kelgandim. Qo'shiqlar tinglab turasizmi bo'sh vaqtingizda? Ha? Qanday? Yaxshi. Qanday qo'shiqlar? Hamma qo'shiqni tinglaymiz. Yo, qo'shiq aytolmaymiz. Tinglaymiz faqat. She'rlar yodlab turganmisiz? Maktab paytlaringizda? Men she'rlarga, matematikaga qiziqqanman. Matematikaga savol bersam bilasizmi? Yo, yodimdan chiqqan. Qancha bo'ladi? Tushunmadim. Necha chiqadi? Menga unaqa aytmang-da, menga ana ko'paytirish qo'shiqni ayting. Ikkiga birni ko'paytirsa necha bo'ladi? Ikki bo'ladi. Ikki bo'ladi. Rahmat, katta salom.
salomat bo'ling. Ishlaringizlar rivojlar. Qadrli teletomoshabinlar, ayni damda biz Pozitiv Plus ko'rsatuvining syomka jarayonlaridamiz va bloger, o'ziga yarasha muxlislarga ega bloger Boburbek Nurmetovni uchratib qoldik. Assalomu alaykum, xayrli kun. Xayrli kun. Rahmat. Kayfiyatlaringiz qanday? Zakonni. Yozning issiq kayfiyatlarini his qilyapsizmi? No'a. Qanday musiqalarni yoqtirishni, tinglashni yoqtirasiz? O'zim qo'shiqlarimni tinglashni yoqtiraman. Ben sana aşık, güzelim gözlerine aşık, kalbim sana aşık, yüreğim bir tek sana aşık. Ben sana aşık, güzelim gözlerine aşık, kalbim sana aşık, yüreğim bir tek sana aşık. Sportla shug'ullanib turasizmi? Yo'q. Oxirgi marta sizni kim juda ham qattiq xafa qildi? Xafa bo'lmadim o'zim bilan. Просто характерим шундай. Ким жуда ҳам хурсанд қилди охирги марта? Командамдай бунётда ҳам олар. Қандай қилиб хурсанд қилди? Масъулиятли бўлиб пасади, шуни кўриб хурсанд бўлдим. Nice. Раҳмат катта, саломат бўлинг, ижодингизда омадлар. Ассалому алайкум, хайрли кун. Ассалому алайкум. Исмингиз? Абдулла. Абдулла ота. Нечи ёшдасиз? 59-йилмин, 65 тўлдирб ўтди. 60 yoshdamisiz? 65, 59-yil. Agar sizda imkon bo'lsa, yoshligingizga qaytish imkoni bo'lsa, qaysi davrni tanlagan bo'lardingiz? Endi hozir shu zamoni mana shu davri yaxshi qoldi hozircha. Nima uchun? Hamma sharoitlar yaratilgan odamlarga. Har kim o'zini qiladigan ishini qilib o'tdi. Nimalar sizni ko'proq baxtli qiladi? Oila. Ularni nabiralarini sog'ligi, salomatligi, balalarini sog'ligi, shular bilan baxtlimiz Xudoga shukr. Daromad qanday bo'lyapti? Daromad ham shu pensiya nafaqa bilan 10 yil biz dehqonchilik. Assalomu alaykum. Albatta, TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvidan she'r aytib beramiz dedingiz. She'r? Ha. Aytib bering. Nima haqida aytadilar? Farqi yo'q. Ona haqida aytamiz, onalarimiz haqida. Onajon, noming tilimda. Jism aro tanho osha shavkating tillo xazina menga ming tillo osha har nafas mehring bulog'i toshsa bir daryo osha onajon kabim o'zingsan sensiz jahonni na qilay tanda mehring yonmasa behuda jonni na qilay volidam mahkam madinam kamtaring jonim onam. Qadrli teletomoshabinlar, Pozitiv Plus ko'rsatuvining navbatdagi soni mana o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Har doimki gap biz bilan suhbatlashishga tayyor bo'lib yuring, chunki keyingi qahramonimiz aynan siz bo'lishingiz mumkin. Salomat bo'ling.